men juda xavotirdaman birinchidan afg'onistonlik qizlar vaziyatidan ularning naqadar qayg'uga botib umidsizlikka tushganlariga guvoh bo'ldik bunday qaror har qanday ota onani umidsiz qiladi bu qaror shuningdek vaqt nuqtai nazaridan ham juda bevaqt olindi zero biz bir necha kundan so'ng butun dunyoni afg'oniston xalqini qo'llab quvvatlash uchun konferensga chaqirmoqdamiz menimcha qizlar uchun o'rta maktablarni qayta ochish bo'yicha oldinga siljimaslik kabi qarorlar xalqaro hamjamiyatga o'ta muammoli ogoh beradi fikrimcha jahonda ro'y berayotgan hodisalar manzarasida xalqaro hamkorlar afg'onistondan yuz o'girib ketishlari mumkin bu katta xavf chunki afg'onistonning qirq million aholisi jon saqlab qolishi kerak ammo xalqaro hamjamiyat afg'onistonda ishlash uchun shartu sharoit muayyo emas shuning uchun biz u yerga qo'shimcha mablag' olib kelmaymiz deyishi mumkin bu misli ko'rilmagan ortga qaytish bo'lishi mumkin va barchamiz uchun birlashgan millatlar tashkilotining madaniy tashkilotlari nodavlat tashkilotlari va millionlab odamlarni tirik qolishlariga yordam beradigan nihodlar uchun dahshatli orqaga qaytish bo'lishi ehtimoli bor it would be a terrible setback. afg'onistondagi avvalgi hukumat davrida davlat xarajatlarining to'rtdan uch qismi xalqaro budijalar ta'minlanardi buning hammasi to'xtatilgan gap milliardlab dollarlik insonparvarlik yordami haqida ketmoqda ammo mamlakat uchun bu kabi yordamlar uzoq muddatli bo'la olmaydimi shunday emasmi No, the, the humanity... ha shunday favqulodda vaziyatda insonparvarlik yordamining maqsadi insonlar hayotini saqlab qolishdir bu birinchi vazifa shu sababli hozirda safarbar qilinayotgan insonparvarlik yordami insonlar hayotini saqlab qolish sog'liq markazlarini ochiq saqlash va muhtoj odamlarni qo'llab quvvatlashga qaratilgan shu bilan birga ish uchun naqd pul to'lash usullarini ham ko'rib chiqmoqdamiz masalan u odamlarga kichik miqdordagi qarzlar bera oluvchi xususiy banklar moliya tizimini qaytadan tiklashimiz mumkinmi kichik va o'rta korxonalar ish boshlashi va faoliyatlarini davom ettira olishlari uchun qarz olishlari mumkin bo'lgan kichik jamg'armalar tashkil qilish bu iqtisodni saqlab qolishning bir usulidir biz hozirda e'tiborni ana shu kabi aholi tomonidan yuritilajak iqtisodga qaratmoqdamiz bu xalqaro hamjamiyat hozirda amalda bo'lgan ta'limlarning ba'zilarini olib tashlashi kerak deganini anglatadimi menimcha hozir biz bu borada aniq bir narsa ayta olmaymiz biz olg'a siljishning tadrijiy qadamlari haqida gapirmoqdamiz o'zaro ishonch va itminon aslo yo'q shuning uchun birlashgan millatlar tashkiloti afg'oniston masalalarida asosiy rolni o'ynamoqda umuman olganda muloqotlar va dialoglar to'xtab qolgan tashkilot ana shu kabi vaziyatlarda aralashda va aloqa ko'prigi vazifasini amalga oshiradi va biz hozir aynan shu nuqta ustida ishlamoqdamiz